Bir kitob o'qidim sarlavhasi sen va sening haqingda boshdan oyog'i. Mazmunini yaxshi tushunmadim-u, ammo ko'z yoshlarning yo'qdir adog'i. Har varaq so'ngida cho'kaverdi tun, har yangi varaqda porlar oftobing. Balki men ming bora o'qishim uchun chiroyli yaratgan Olloh kitobing. Men qaytdim kitobning boshiga yana, har bir misrasiga ketdim to'kilib. O'qilmagan betlar qilardigina o'sha sahifani cheti bukilib. Kunduzlar qo'limdan qo'ymasdim bir zum, yostig'im ostida tunlar kitobing. Men undan o'qidim sevaman degan, hech kimga bermayman degan xitobing. Harflar tizilib dedilar bu chin, ishon so'zlarimga, begumon ishon. Odamlardan qolib ketgan-ku ko'nglim, nahot kitoblar ham so'zlasa yolg'on? Bir kitob o'qidim, sarlavhasi sen.